Assalomu alaykum, Bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni, bugun 21 avgust 2024 yil. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Ya'ni Dostonbek ukamizning xonadonlariga keldik. Qirg'iziston Bishkekdan 90 bosh 3 partiya qo'zi qo'chqirlarga akalar pullari yengil. E'tibor berasizlar, oxirigacha ko'rsa pullari akalar ancha birinchi qo'lda baribir, aka birinchi qo'l ancha farqi bor. O'zbekistonga kelgan qo'ydan olib sotgan odamlar bu birinchi qo'lda o'zi bor olib kelganlar farqi bor. Tavsiya qilaman, videoni oxirigacha ko'rsangiz, xudo xolasa pullarni juda yengil qo'yishadi. Like bosib qo'llab-quvvatlab gruppalarga podrisha qo'y. Bitta ikkita oladiganlar aka hech qancha farq qilmaydi. Optim narxda bo'lgandan keyin bitta ikkita olasin, optimga ham xudo xolasa katta orasida tafovut bo'lmaydi xudo xolasa. Do'stlar, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Ishlar yaxshimi? Ahvollar yaxshimi? Rahmat. 90 ta bormi hozir xudo xolasa? Aka, hozir 90 tasi tayyor. 90 tasi tayyor. Yana bor, ha? Yana bor. Davomi bor, 90 ta tayyor. O'sha videoyimiz cho'zilib ketmasin, yengil-yengil chiqaraveraylik. Bo'ldi. Bular Bishkekdan necha oylik bular? Necha oylik atrofida? Hozir aka 7 oylik atrofida. 7 oylik atrofida. Bo'ylari 75 dan baland oldi. Oldi 75'ten benim. Pasi hem şu 70'ten benim. 70-75 ke belli oraya gönder. 75 plus minus ke belli oraya gönder. Hakikaten akiler dalana koyu. Bakoy digen akilerimiz gen. Yemli kötüre digen bu gönder. Benim ona yemli var siz buluyordun. Sen bize ama gene. Beli ilkes bırkırlar. Yoğdu kempalar ege. Kırgızistan koyuların özü soyu gelirler. Bakkalara bilerek. Yiğidi yatardı. Bakır olmaydı. Süzüş olmaydı. Ne kadar ne dedi? Yem tellemeydi. Oldu da oxirida o'sha yemi qolmaguncha yeydi jonivorlar. Dostonbek, qanchadan deysiz bularni narxini? Hoca aka, buni narxini arzon qo'yamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa yengil keldi, yengil sotamiz hoca aka. Aha. Buni narxini o'zingiz ayting, necha pul qo'yishyapti, shunaqa qo'yiladi hoca aka. 22-23 o'shanga holatiga qarabdi endi. Qo'y bilan qo'y solishtirmaydi, shunaqa narx bo'ladi. Endi kelgan narxini qarasam 22 optim, 21 ham bo'lyapti, har xil. Hoca aka, kelganiga qarab. O'sha eng pastini qo'yinglar, 21 dan qo'yinglar, mana 22-21 deyapsiz. Eng kamini qo'yinglar. 21 dan, ha? 21 dan. Zo'r. Hammasini bir joyda olasiz. 2 million deb aytibman, eng avval qo'yiladi, ha? 2 million deb. Hop, 32 ta soni. Soni 32 ta. Lekin juda suyakli qo'ylar ekan, ha? Yeb ichiga garantiya, xudo xolasa. Garantiya. Videolarda asosan kebob ketishyaptimi yo borib beryapsizmi? Qanaqa bo'lyapti sotib? Kelib olib ketishyapti ko'pincha. Kelib, ha? Ko'pincha kelib olib ketishyapti. Xudo xolasa. Endi uzoqroqdan kelolmaydigan odamlar telefon qilishyapti, kelalarigacha aytib, buni bo'yigacha aytib. Bo'yigacha aytib, hamma yo'g'ini aytib jo'natyapmiz. Barakasini qilib, ha? Ha. Xudo xolasa, aka shunaqa qilsangiz, men kelolmaydiganlar menga kilosini ayt, masalan 4 dollarman, necha kilolik bo'yini. Ana o'shandan keyin barakani qilsangiz o'sha o'sha aytgan qo'y boradi. Endi kilosiga 1-2 kilo farq qilishi mumkin uzoq bo'lsa, lekin bo'yi akala albatta o'sha bo'yi yetib boradi. Bitta barakasidan ham bor ekan. Do'ppichasidan ham bor ekan. Ortig'i bo'lmaydi. Hoja aka, quloq bo'ling. Do'stam, men buni ham bir gap o'sha 2 dan aytmayapman desam, berardim 2 dan. 2 dan berasizmi? Labiz ketdi. Labizlarimizni telefon qilsa, bozor olamidan telefon qilyapmiz deysa, 2 million so'mdan ketdi. 2 dan akala siraz bosamiz. Akalar 15-20 kundan keyin borib, mana shu qo'y mana shu holatda ushlab tursangiz ham 200 mingdan foydasi bo'ladi har birini, aka. Ishoning. Har birini 200 mingdan foydasi bo'ladi. 2 milliondan bo'lsa 15-20 kundan keyin topa olmaydi buni 2 million. Qo'zi Qirg'iziston qo'zi sezoni kech boshlanadi, tez tugaydi. Ko'pasa tugaydi mana qarang, uzunligini qarang, jonivorni mana. Qulog'i ham butun hoja aka. Yaqinlarga jo'natib, aka atmetga qilib qo'yamiz, xudo xolasa aloqaga chiqib kelaverasizlar. 2 milliondan ketdi Dostonbek, hammasini olgan. Hammasini 32tasini bir joyda oldim deganga ketdi. Aga bitta ikkita olsachi endi hamma ham optim ololmaydi. Kimgadir ikkita olsa hoja aka qanchadan tanlab olsin? Qanchadan tanlab olsin? 2 million 100 ming so'mdan tanlab olaversin. Aga 21 dan tanlab oling. O'zi 21 deb qo'ydi. 5 dan kamini 2 million 100 mingdan olishaversin. 5 dan kam bo'lsa, 3-4 ta oladigan. Ha, mana shu yerdan shuning 5 tasini oldim deysa, 2 million so'mdan pul sanashaveradi. Eng kami 5 ta olaman degan odam 2 million so'mdan pul. 6 ta 7 ta olgan ham 2 dan olaveradimi? 6 7 ta olgan ham 2 dan olaveradi. Ana, akalar, haqiqatdan arzon akalar. Tavsiya qilaman, biz ashaddiy ko'rib turgan akalarimiz, birodarlarga oling. Xudo xolasa 2 millionga arziydi mana shu qo'ylar. Qimmat olib qo'ymaysiz, o'ylanmang. Akalar, diqqat bilan videoga qaranglar. Mana shu qo'ylarni o'ta arzon qo'yadi hozir. Bosib olish kerak. U erta bahorda ham rosa qo'zi sezon 40 ga chiqqanda ham bunaqa narx bo'lmagan bular. Soni nechta buni Dostonbek? Soni buni 35 ta hoja aka. 35 bosh. Ha. Kamdim bo'lar ekan. 40 ta ekan, 40 ta ekan soni. 40 ta. Kamdim bo'lar ekan ammo ularga. Yog'di ham qiladi mana. Va kansa-kansa boqib akalar hammasi go'shtga sotadi.
urukka urukka degan bilan hech kim hamma ham urukka olmaydi, go'shtga sotiladi. Mana qassobga soy beradigan akalarni bitta qassobga soy bersangiz, yana bormi deydigan variantlardan. Yog'li kam qiladi, dumbasi kichkina variantlari. Do'stami, bular qancha qilib berasiz bularni? Bo'ylari 70 ekan, ha? Bo'ylari 70 pilis aka. O'lcha beriladi. O'lcha beriladi. 1 sm-ga akalar adashishimiz mumkin endi. Hozirga 70 dan kam emas edi, qolaversa. 70 dan kam qolaveradi, ha? 70 ligini olaveradi. Bitta. Mana beraman, bitta xola bor ekan. Ajoyib ekan shunisi, ha? Qirg'iziston qo'yini boqib pulni ko'paytiraman degan obunachilarimiz qatnash ekan. O'ta yengil berasiz, buni xudo xolasa. Buni yengil keldi, videoda boshlaydi. Ekka olmasa arzon bo'ladi, xudo xolasa. Ashqozlar 2 million 21 sotyapti, to'g'ri aka. Narxni arzon qo'yamiz. Qancha qilib berasiz? 40 tasini bir joyga olganga hoji aka 1 million 900 ming so'mdan o'tadigan xonasi bor, ozmoz. Ana bo'lmasa aka 1 million 900 dan bor, ikki ham emas akalar. 1 million 900 ming so'mdan yana kam bor aka, o'tadigan joyi bor aka. Qo'ylarimiz akalar, xudo xolasa, hammasi qo'chqor, sariq o'sib ketadi. Faqat boqish kerak, mehr berish kerak ularga. Yengil kelgan, yengil sotiladi. Nimaga arzon desangiz, birinchi qo'lda akalar. O'tadigan joyi bor yana. O'tadigan joyi bor. Hoja aka, shunday o'tamiz, o'tadigan joyi bor. 1 million 850 ming so'mdan qilib beraman. Hammasini bir joyda olishsa. Ana bo'lmasa. Bunaqa narx sezonda ham uni 2 million 200 ming, 2 million 100 ming sotilgan. 1 million 850 ming so'mdan aka, cho'ponlar ham bermasa kerak, borsangiz hozir. 18,5 dan bo'lsa ketdi. Hammasi bir joyda 40 ta ekan. Yarimni olsa 10-15 ta olsam ketaveraman, bo'lib olsa ham. Hoja aka, 10 tasini 1 million 850 dan ketdi mana. Ketaveradimi 10 ta ham? 10 tog'inga ham 1 million 850 dan. Mana 10 tadan kamiga olganga 1 million 900 ming so'mdan. 10 tadan kam olsa ya. 10 tadan kam olsa 1 million 900 mingdan. Gap yo'q, yashang aka. 100 ming, 150 ming farq qilmayapti. 50 ming so'm farqi bilan qilyapti. Mana shuni akalar birinchi qo'l deydi. Birinchi qo'l va farqi bor, narx aytishda ham, tanlab olishda ham farqi bor, ancha farqi bor. Endi 4 ta, 5 ta 10 ta 12 ta sotadigan bo'lsa, biz ham buni 22 21 chiqaramiz-da. Optim endi optim narxida arzon sotamiz. Maqsad sotish. 18,5 dan bo'lsa akalar ketdi. Bo'lib-bo'lib olib qo'yadi o'zi buni. O'ylanib o'tirmang aka, bosib boravering. O'ylanguncha qo'lsizdan tugaydi. Qo'ylar oshib qoladi. Hop bosib qo'ying, ketdi. Xudo xolasa pulingizga pul qo'shiladi inshaalloh. 10 kun 20 kunda mashinalarga kamida yem bermasangiz ham, mana shu holatda etini ushlab tursangiz ham 200 mingdan qo'shiladi-da. Ha, 200 ming, 200 mingdan qo'shilib ketadi. Xudo xolasa. Agarlar bular narxini yesangiz, vash kulaverasiz. Rostdanmi deb o'rasiz aka, o'zingizga o'zingiz o'tirib. Rostdanmi deb telefon qo'yasiz. Hoji aka, 20 ta sapsariq hammasi. 20 ta. 20 dona. Haqiqat akalar, mehr tilab dalani qo'yib, mana shular juda tez o'zgaradi. Bular endi talpa qo'ydi chunki o'sha eng kichiroq variantlari. Bular ham xudo xolasa 70 chiqadi bo'ylari, xotirjam akalar. 70 dan kam chiqmaydi xudo xolasa. Qancha qilib beramiz do'stlar? Bu narxini arzon qo'yamiz. Buni narxini 1 million 800 dan qilib beramiz hoja aka. 18 dan, ha? Ha, 18 dan. Ana 1 million 800 dan. Mana qo'lini qulog'ini qara. Qulog'ini uzunligini jadvalga. Tumshuqdan o'tib ketyapti mana aka. Ha, o'tyapti, o'tyapti. Tumshuqni shuni yovib turib, bel bo'yniga belbog' qilib qoladi qallarni. Qonlar endi. Akalar mana, olinglar. Ozgina mehr tilab biroq xolos hoja aka. Bular o'zi ajratib mashinalar yemga ozgina yemaylasa birpasa to'lishib yelkalari chiqib ketadi. Rostami 18 dan deyapsizmi? Ha. Tushadigan joyi bormi buni ham? Tushadigan joyi bor hoji aka. Qancha qilib berasiz ishqiboziga? Ishqiboziga odamga pulni ko'paytiraman deganga. Pulni ko'paytiraman degan odamga realni olgan odamga 1 million 700 ming so'mdan qilib beraman 20 tasini. Akalar. Aka kech qolasiz. O'ylanib o'tirishingiz kech qolasiz. Komediyani o'qib nima deb yozgan degancha tuyo bo'ladi. Amaga yo'q hoji aka. 1 million 700 dan o'tadigan joyi yo'q. Talashadigan joyi yo'q-da, o'sha 1 million 700 dan zo'r. Men so'ragani ham hijolat qiladi-da odam 1 million 700. Yetib borishi bilan akalar uyingizga olib borib bersa, uyingizga olib boradi. Masalan, bo'yini o'lchab beringiz, o'lchashadi. Bo'ldi 20 ta qo'yib, bo'yi 70, 68 shunaqa ekan deydi. Barakani bersangiz olib borasiz. Agar shundan kam kelsa, akalar qo'yni qaytarib olaverasiz. 1 million 700 dan lekin o'ylamang, olib boravering sizlarga. Ana, qo'ylarni qarang. Haqiqiy oyoq qo'llari o'zini o'sha bo'ladigan. Qo'llari shalpang shalpang. Qo'yimiz ukasi bor ekan, hoji aka. O'sha emasmi? Yo'q, o'shani ukasi. Yo'q, bo'lsa kichiroq-a bu. Eshitdi, qorasi bor deyaptasiz. Yo'q, yo'q, haqiqatda bitta qorasi bor ekan. 1 million 700 dan akalar ketdi. Tanlab olsa qancha olasin? Tanlab olsa bu endi tanlamam, olmasa kerak. Bir xil ekan, hammasi. Bir kishi olib qo'yadi buni. Bir kishi olib qo'yadi. Mayli 50 mingni qo'shaylik. Tanlab olaveradi, ha? 4 ta 5 ta olaveradi. 4 ta 5 ta odam. Buni ham 10 ta 7 ta olsa, shundan 17 ta olaversinmi? Ha, 17 ta olaversa.
Ana ge, ikkita uchta oladi deganlar ge. Ikkita uchta, beshtadan kam oladigan odam o'sha 50 ming qo'shtirlar olaversin. 17 yarimdan, ha? Agarlar 1750 ta. Sirasi bosamiz. Nomerni bering Dostonbek. 90mi? 90lik. 794 794 9300 9300. Iya, 17.00, 17.00. Ha, shunaqa, 17.00. Kim nomerni aytadi? 90, 793, yana bitta nomerimiz. 17.00. 17.00. Telefon qilasizlar, agar ekranga ham qo'yib qo'yamiz Allohiga, aloqaga chiqib kelasizlar. Eng asosiysi, agar birinchi qo'l, haqiqatdan birinchi qo'l arzon olib keladi. Tavsiya qilaman. Bilasizlar, uncha-uncha qo'y tavsiya qilinmaydi. Salomat bo'linglar, ko'rishguncha.